Barchaga salomlar, salomlar. Bugun sezib turganingizdek ovozini eshitinglar. Eshitdingizlarmi? Eshitdingizlarmi bilmayman. Obunachilar, like bosing, kanalga obuna bo'ling. Obunachilar, bugun bizlar eshitinglar, qattiqroq qo'yaman ovozini. Va bugun biza Granny o'yinini. Mani o'zi xo'lagan. Qara, Granny emas, xola bu. Xola. Xola. Obunachilar. Obunachilar. Mana ovozi eshitilmay qoldimi? Bilmayman. Nima bu? Ha, bu ana bu taqlid. To'xta, bu yerdagini o'qish kerak. Creator lives i. Nima bu? O'yindan chiqmoqchiman. To'xta, creator lives wine i bir narsa i happy you like it. How to play. Men buni to'xta, bosmay tur. To'xta, Oh, ana senga xola. Xola, ey, mana bu yerda bir harflar bor ekan. Ha, aytgancha. Go talk. Start. Ha, men buni bossak go boshlanadi. Ana, ketdik. Voy, enash. Qaysi uni? To'xta, yeshil bos, yeshil bos. Ha, men bu. Hozir qiyin bo'lib ketishi mumkin. Qani? Qaysi biri? Mana bos. Granny. Granny birinchi. Dalba, ey. Qanaqa dalba yo'q? Esing joyidami? Men xoladan qo'rqmayman, bu xola. Birga yuraylik, iltimos. Kravatning tagiga. Voy xola, xola, xola qoch, xola, xola. Xola, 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 xola mana shu yerda o'tdi. U ene. Voy, shu yerdan. Minecraft qotib qoldi menimcha. Menimcha tuzum qo'rqyapman. Nimadir o'zi eshitildimi? Sen krovating tagini bergan. O'sha ahmoq xola kiyadir. Kirganmisan? Menimcha Minecraft qot. Nima o'zi bu? Yo'q, Obunachilar, Minecraftim ko'tara olmaydi. Shundaylarda hozir qaytadan kiramiz. Qaytadan kirishga bo'lmaydi. Davr shunaqa qilish kerak edi. Men bu yerga qo'y, shundan necha daqiqa bo'lganini ko'rib turaman. Nima denglar, o'zi eshitilyapti Grannyning. Qo'rqmayman deganding. Faqat xola chiqib bo'ldi. Xoladan qochish kerak ekan. Xola yana qaytadan kirish kerakmi? Stop. To'xta, xola. Xola yo'q. Demak, mana bu yerga bergansa bo'ladi. Menimcha qo'rqoqsan. Qaranglar do'stlar. Qaranglar do'stlar, men o'sha direktorman. Ularning berganda. Xola meni sezmaydi. Xola meni sezmaydi degan umiddaman. Sezmaydi. Chunki yotoqning ostindamiz. Cho'ta zavodga Cho'ta eshik ko'rinyapti. Nimaga mening ko'rinmayapti? Bo'ldi desam, ha. Tfey, obunachilar. Вообще. What the fuck? Men tezda ulgurib qola olamanmi? Yo'q, yo'q. Judayam qo'rqyapman. Mana. Judayam sen shkafdamisan? Qo'rqib ketdimi? Qayerdaligimni bilmadim, men shkafdaman. Qo'rqib o'tirishga farqi yo'q. O'lsa o'laveraman. Dabro. Narsa ko'raman. Ketdik. Yur, sen boshla yo'lni. Ha, xola umuman. Mashinaning yoniga boraylik. Oy, Kadir, what the fuck? Voy, давай, давай. Давай. Biz ikkalamiz ham bergandikmi? Yotoqning tagiga berkinish kerak edi. O'ldirib. Ha, qochib tur. Qochib tursan. Yotoqning tagina hop. Sen shkafga bergandingmi? Yo'q, men yotoqda. Ha, mana sen. Ko'rinding. O'zi biz nimaga qo'rqyapmiz? Qo'rqib o'tirishga qochib tur. Bo'ldi, men chiqdim. Ikkalamiz ham chiqdik. Yur, mashinani yoniga boraylik. Ha, xola, yuravering, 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 xola. Telefon qotyapti, telefon qotdi. Xola. Ha, ikkalamiz ham teleport bo'lar ekanmi? Xo'p, xo'p, faqat unaqa qilma. Mana bu yerda sandiqlar. O, kelib. Menga cho'z, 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 cho'z. Qochishga vaqt yo'q. Hozir Grannyni qo'rqib o'tirishga foydasi yo'q. Granny qo'rqoq. Mana bu yerda. Yo'q o'zi nimaligini bilasanmi? Video ochib yo'qolib qoldi. Mayli, menga nima qatnashasan? Ha, man shu yerdan kirib o'tmoqchi. Ha, aytgancha bu mashina Otto! Kim o'tyapti? Nima? Nima? Yo'q, yo'q, qoch! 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 Bu choy yo'q ekan. Qoch! Qoch! Jani! Nima deydi? Ikkalamiz ham o'ldik. Men bilmadim. Ye! Man supurda. Man ozodlikdaman. Deblar, man ozodlikdaman, ozodlikdaman. Oy! Ha, bo'ldi. Ha. Nima deb yo'q? Yo-ma-yo. Kreativga qo'yib tur. Sen bilan bo'lajagim hammasi tugadi. Yo-ma. Sen bilan Komanda bloklar shuncha. Tugadi. Sana kreativga qo'y. Tezlash kreativga. Kreativga qo'yilmadim. Men nimaga survivalga qo'yding? Tez hozir tepaga teleport qilib yuboray. O'ynamayman men. Chiqarib yubordi baba. Nimagadir telefon ishlab qoldi. Men senga aytdim, sen meni kreativga qo'y dedim. Kreativga qo'ymasa mana shunday ekan. Sen meni qo'ymayapsan. U rasmlarga kirma. Yomon. Man chiqarib yubordim. Qaytadan o'ylaylik video. Unda qaytadan Granny modini yukla. Obunachilar, xayr, qaytadan Granny 3 modini yuklaylik. Xayr. Kirdi 1. O'sha.